Assalomu alaykum, mani hurmatli obunachilarim, kuzatuvchilarim, hammanglar sog' salomatmisizlar? Kirib kelayotgan yangi yillaringlar bilan hammanglarni tabriklaymiz. Ko'chada bahor. O'rtoqlar, biz hozir mana avtosalonga ketyapmiz. Sizlar uchun ajoyib yangiligim bor. Endilikda sizlar 2025 yil Trekkerni xarid qiladigan bo'lsanglar, naqdga xarid qiladigan bo'lsanglar, 32 million, 34 milliongacha скидка da olsanglar bo'ladi. Undan tashqari, agarda рассрочка ga olaman desanglar, 4 million скидка qilib beryapmiz har bitta Trekkerdan, ya'ni LTZ, Premier va Redline'ida bemalol kelaveringlar. Undan tashqari, mani sovg'alarimga ham ega bo'lasizlar, ya'ni o'sha полный бак benzin, полик yoki тонировка, полировка yoki bo'lmasam salon laminatsiyasini yangi yil sovg'asi sifatida sizlarga taqdim etaman. Bemalol kelaveringlar. Как положено, bugun erta soat 9dan 7gacha ishdamiz. Hammanglarni avtosalonda kutaman.